Assalomu alaykum. Aka uka kapta ishqozlari, xonadonlar, uydagilar, balla hammalar yaxshimi? Allohimga hamd sanolar shukrona bo'lsin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga durud salomlar bo'lsin. Chorshanba, juma, yakshanba bozor bo'ladi. Bitta bozor shaki shoqish ko'rsatib yuboring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Akalar kaptanlar chiqibdi o'ma mana. Chovkar qo'shdi, chovkar nasachub, novvat, sarokalar. Bular rabochilar, bala boqadiyon. Mabodo ishqozlar bo'lsa kelasizlar. Mana shu kaptan yoqdi sizlar inshaalloh qo'llarga kelsa beramiz inshaalloh. Bitta qora chovkar ham chiqibdi. Novvat. Novvat qora chovkar zoq qo'shdi, zoq. Ko'ringlar akalar, yaxshi-yaxshi kaptanlar chiqdi endi bag'agacha. Joy o'g'li olib chiqib sotaveradi. Siki olib tashabbusinglar bahorda ishlataverasizlar. Bollaringizga shukr. Ular saroka ekan-a? Ular ham saroka amaki? Amerikankami bular? Ular amerikanka. Mabodo agar kimlardir ishqovoz bo'lib olaman desa murojaat qilaverasizlar. Lasos assalomu alaykum. Ko'cha yaxshimisiz? Nodirjon yaxshimisiz? Lasom deb turar. Akalar qoradim. Ko'ringlar ishqovozlar bo'lsa kelib olib ketaverasizlar. Oma chiroyli ekan qoradimlar. Gap yo'q. Qiz qora cho'ka bermadingiz? 500 dedim. Mana uni mi? Mana shumi? Mana. Nech pul bo'ldi shu? Endi bozorda bilmayman deyalmayman. Nech pul ekan? Aka 500 bek qilishibdi qora cho'kar. Xudoyor xonligi boqqan kaptardi. Mabodo ishqovozlar bo'lsa, osal ham bo'laveradi. Oma bitta tulasa yana ham chiroyli kaptar bo'ladi. Gap yo'q, omad siz bersin. Ana uchun cho'karlisinglari. 500 mingga berishmayapti. Cho'karni 200 ming deyapti. Oma yaxshi. Gap yo'q. Shunchalik hurmat qilib voyaga yetkazib, tulatib olib chiqishibdi. Alloh rozi bo'lsin. Gap bo'lishi mumkin ba. Rahmat, sog' bo'ling, omadsiz, bozorni bersin. Alo, kaptanadim. Endi akalar, bunday qilib turasiz, ko'cha. Akalar, turbachilar, turbachilar agar mabodo ishqovoz bo'lsalar, yangi uchastkalarda gazonlar oldida, yangi katta xonalar oldida mazza qilib yuborasizlar. Ana bolalaringizga shukr. Sog' bo'linglar, bozorlar ham bersin. Endi mana haqiqa, mana shu kaptanlar ko'kragi qizillar yo'q bo'lib ketgan kaptanlar edi. Mana o'zimizni bozorga nabakam olib kelishibdi. Rossiyada turib videolar ham ko'rishardi. Nabaka nomeriz bering. Nomeriz. Hop, bo'ldi akajon gap yo'q. Mabodo murojaat qilsalaring, yoki chorsa Termiz ulusiga murojaat qilasizlar, karobkaga solib chiqarib yuboramiz. Boringizga shukr. Sog' bo'ling. Akalar, yangi uchastkalarda, yangi gazonlar oldida mazza qilib yuborasizlar. Endi haqiqatan o'tamiz. Videolar muomalatda rahmat deb, lak deb so'ringlar.